Diqqat, yo'l bo'yida sotilayotgan qovun va tarvuzlarni xarid qilib iste'mol qilish uchun bolasiga berayotganlar. Bu video aynan siz uchun. Tezda video rolikka bittadan like bosib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Sanitariya epidemiologiya qo'mitasi O'zbekiston fuqarolarini yo'l yaqinidan tarvuz va qovun xarid qilmaslikka chaqirdi. Qayd etilishicha, bu kabi holatda sotilayotgan poliz mahsulotlari avtotransport chiqindilaridagi toksik moddalarni o'ziga o'zlashtiradi va sog'liq uchun zararli bo'lib qoladi. Bundan tashqari, dietologlar aholiga ularni och qoringa yoki 19:00 dan keyin iste'mol qilmaslikni tavsiya qilishdi. Chunki kechqurun uglevodli ovqatlarni iste'mol qilish insulin darajasining oshishiga va yog'larning to'planishiga olib keladi. O'z navbatida mutaxassislar qovun asab tizimiga foydali ekanligini va kayfiyatni yaxshilashini ta'kidlashadi. Hurmatli tomoshabinlar, videorolikka like bosib, videoni kerakli insonlarga jo'natib qo'yish yodingizdan chiqmasin.